Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men Sardorbek Umar. Akalar, hammanglarni kirib kelgan hayit ayyominglar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' salomat, ishlaringlarga omad, akalar. Yanagi shunaqa kelasi paytlarga hammamizga ham yetib kirish nasib qilsin, akalar. Bugun Andijon mashina bozoridamiz. Navbati bilan birin-ketin avtomashinalarni обзор ini chiqaramiz, akalar. Kimda kim kanalimizga yangi bo'lsa, obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yamiz, akalar. Xudo xohlasa, birozdan so'ng съёмка ni boshlaymiz mana. Kechroq bo'lsa ham yetib keldik. Soat millarimiz 12:00 atrofi. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha обзор ni boshlaymiz, akalar. Chiroyli, мощный qo'llardan bittadan laykni bosinglar, akalar, biz boshlaymiz. Hammani ishlariga omad. Akalar, Nexia 3 avtomashinasidan boshlayapmiz съёмка mizni. Yili necha ekan bunaqa? 18. 2018. Yurganchi? 196 ming. 196 ming. Краска larichi? Kapotda краска si bor. Oldi kapotda краска bor. Texnik holat qanaqa endi, aka? Zo'r, xudo xohlasa. Motor ходовой lari zo'r. Yo'q, без konditsioner. Bor, ABS bor. Orqadan ko'rinishlari. Ko'rasizmi? Gazimiz nechta aka? Adashmasam 75 talasi kerak. Nechtalik zapaska? Ключ, namcha bormi? Yo'q, домкрат, ключ uyda bo'lsa kerak, uyga olib qo'ygan bo'lsa kerak. Bunga qancha so'm endi, aka? 7 mingdan ozmoz o'tib beramiz. Yettidan o'tib beramiz. Bermaganimiz bormi? 6,5 ming qilishdi. 6,5 ga berilmadi. Kecha telefon qilsa-chi, aka? Yo'q, 6 yash 7 dan ozmoz o'tib beramiz. 7dan o'tib beramiz. Variant bank barter yo'llari. Yo'q, bank yo'q, variantga 5 ming puli bor, chiqaradi. 4 ming, 5 ming puli bor. Qayerdagi mashinasi? O'zi shaharda mashinasi? Aha, Andijon shahardiki. Aha. Dokumentga gidrani chiqaveradi. 2 yillik chiqadi. 2 yillik bor xolos, ha, dokument. Aha, telefon nomeri, aka. 90 545 41 11. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotlar beradi. Akalar, navbatdagi avtomashinamiz. Yili necha, aka, buni? 18ga 19. 18 ga 19. Краска larichi endi, aka, buni? Краска si toza. Краска lar toza. Yurgani 166 ming. 166 ming. Avtomashinamizda gazlari bor ekan, propan ekan, Propanlari bor. ABS bor. Konditsionerichi, aka? Konditsionerlari bor, akkumulyatorlari yangi. Balonlari ham yangi. Qurala balon yangi. Ha. Salonlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Holatlari yaxshi. Hamma avtomashinalar. Ikkinchi qaysi u, aka? Ikki. Orqasidan ochib ko'rasiz, aka. Mana orqalar. Xo'p, nechtalik endi propanimiz, aka? Propanni bilmadik biz. Ha, olganimizga 2 kun bo'ldi. Запаска ni o'rniga tushgan. Hidi chiqmayapti. Yurish turishlari Aqlli zo'r. emas ekan. Ha. Qancha so'rayapmiz endi bunga? Buni 7500 dan sunnatiga o'tib beramiz. 7500 dan o'tib beramiz. Savdosi bo'ldimi, aka? Qilishdi har xil. Ha. Ha, necha pul ko'rdi? 7 ga bermadik. 7 ga berilmadi. Kechki bo'lsa telefon qilsa-chi, aka? 7400 ga beraveraman, aka. 7400 ga. Biz Variant yaqinlashtirib qo'yyapmiz. Barter. Halol narsa savdosi kelishamiz. Kelishaveramiz. 4000 5000 puli bor bular. Dokumentga general necha ko'ramiz? Bo'ladi. Sharxonni mashinasi. Sarxonni mashinasi. Telefon nomeri, aka? 90 759 70 17. 70 17. Ushbu nomerlarga telefon qilaverasizlar, akalar. Batafsil ma'lumot uchun avtomashinamiz yana bu ham sizda. Bu ham mendan. Yili yurgani qanaqa ma'lumot bundan? 246 ming yurgani. Aha. Bitta крыло si краска si bor. Aha. Metani bor buni. Buni ham balonlari yangi. Texnik holatlari yaxshi. Ha. Запаска ham o'zi o'zmaydi buni. Ha. Bu endi qancha ketyapti? Buni aka 7 dan o'tib beramiz ozgina buni ham. Qiymatiga. Buni ham varianti kelishadi. Ha. Motor holat. Bu ham ABS bor ekan, a? Konditsioner. Alo. Akalar, savdo bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Savdo bo'lmayaptimi? Ko'rsatib berayapti. Baraka qilinglar, bo'lmaydi. 18. Buni aka endi qanchaga beramiz? Hozir Akmal aka, bir minut. Buni aka 7 dan sunnatiga o'tib beramiz. Aha, buni ham varianti kelsa bo'ladi. Buni ham mana shu 4000, 5000 pulga halol narsa savdoga kelishaveramiz. Telefon nomerini aytib qo'yamiz. 90 759 70 17. Ushbu nomerga telefon qilib olasizlar mana. Qaysi biri ma'qul kelsa. Avtomatimiz ham bor. Narigi avtomat yo'q. Mana aka, u sizdanmi? Ha, meniki aka. Xo'p, avtomat bo'lganlarga aka. 2022 aka yili. Краска si toza, рихтовка si ham, пятно si ham yo'q. Chizig'i ham yo'q mashinani. Ko'rsatib olaveradi. To'rtta balon, yumshoq balon, чехол poliklari bor. Mashinaga hali gaz qo'yilgani yo'q umr davomida. Oldin ochib ko'rasiz. Aha. Avtomat to'rt aka. Ha. Чисто to'rt. Bir краска tekizilgan joyi ham yo'q mashinani. Xo'p, akalar, mana motor holatlari. Yuvilmagan, netmagan holat turibdi mashinaga. Texnik holatlari yaxshi. O'ta go'zal aka. Behijolat, xudo xohlasa. Qancha so'rayapsiz? Aka, 96,5 dan o'tib beraman aka. 96,5 dan. O'tib beraman aka. Bermaganingiz bo'ldimi? Ochib 91,5 ga, 91,75 ga ham bermadim aka. Bermadim. To'g'risi, ha. To'g'risini aytyapmiz, ochiq oydin. Aka, bir anaqa bo'ladigan bo'lsa, vaziyati bo'ladigan bo'lsa, bir 5-6 millionini berib, 3-4 oyga, 5-6 oyga, bir yilga variant qilib bera olaman aka o'zim. Ha, o'zi bilan kelishiladi. Ha, o'zim bilan kelisha oladi. Qayerda mashinasi endi bu? Aka, bu Masherni mashinasi, Toshkentda o'qiydigan o'g'lim minadi buni. Mashina firma nomerida, lekin o'tkazib beramiz mashinani, notariusda beradi pulini. Ha, pulni notariusda sana. Ha, ammo птовка lari bor, птовка da minib turadi variantga olaman desa. Agar naqdga olaman desa, сразу nomiga o'tkazib beramiz aka. Notariusda pul beradi. Bo'laveradi aka. Muammo yo'q. Telefon nomer. 91lik 485 71 44. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar, yana ancha-ancha ma'lumotni olaverasizlar mana akalar. Qiziquvchilar bo'lsa mana. Xudo xohlasa aybi yo'q, shilingan joyi ham yo'q mashina. Oladi, minadi, расход qilmaydi. Telefon qilaverasizlar akalar. Akalar, navbatdagi 2022. 2022 yil. 76 ming. Toza. Bekiga. Beki aka hozir. Kalit. Akamda qolib ketibdi ochiq ya. Qaysisi to'rmaga? 4 4 avtomat, 4 ta balon yumshoq, eshiklari шумка, metan gazi bor. Краска si toza. 11 mingga beramiz aka. Variant bank. Bankka chiqaveradi. Bankka chiqaveradi. Bankka chiqaveradi. O'zinglar bilan variantga kelishsa bo'ladi. Yo'q, Qayerdagi mashinamiz? shaharlik. Andijon shahrida. Telefon nomer? 93lik. 631 70 08. Bu nomerlarga telefon qilib olasizlar. Bankkasi 2900 dan chiqaveradi. 3 million 800 dan tushadi. Oliy to'lov. Qanchadan? 3 million 3 800. million 800 mingdan. Bir xilda to'lanadi. Bir xilda to'lanadi. Yana bormi aka mashina? Yo'q, bitta emas. Bitta shu. Telefon qilaverasizlar mana akalar. Hop, akalar, navbatdagi avtomashinamiz 2022 deyapti, yurgani 51 ming deyapti. Краска lari tozami buni aka? Краска lari toza. Texnik holatlari yaxshimi aka? Aha. Bu balon holatlari. Ichki salonlari. Xo'p, полный чехол holatlari akalar. Avtomat коробка. Monitorlari bor ekan. Ortidan salonlar. Ortidan ko'rinishlari. Gazi bor aka buni? Metanmi? Passiyasi to'ra buni? Aha. U qancha so'rayapsiz bunga aka? 10 800 bermaganingiz bo'ldi. Ha, 10 000 tepasi bermaydi. Shu beramiz, 10 800. Aha, variant banki barter yo'llarchi. Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. Andijon shahrida mashina. Telefon nomer 90 91 188 288 22 88. Akalar telefon qilib yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar akalar. Xo'p, akalar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinani. Yili necha ekan bular? 22 aka. 2022 yurganichi? 42 ming. Kraskalari? Toza aka. Kraskalari toza. Texnik holatlari qanaqa? Zo'r aka, ayb yo'q. Holatlari yaxshi, aybi yo'q. Gazlari bor ekan. Ha, gazlari bor metan. Konditsioner, servis, Hamma yo'q aka. to'rala balon yaxshi. Yaxshi aka, yangi taqilgan. Holatlari yaxshi holat. Passiyasi necha endi buni? To'g'ri aka. Avtomat korobka. Ortadan ko'rinishlari. Qancha so'rayapsiz aka bunga? Aka 11 so'rayapmiz. 11 so'rayapsiz. Bermaganimiz bo'ldimi? Bo'ldi aka. Qanchaga bermadik? 10 ga. 10 ga berilmadi. Kechki bozorda chekka qancha qo'shamiz? 10 dan yurib bo'lsa beraveramiz aka. 10 dan Xudo xohlasa. ozgina ustiga yursa kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Variant bank, barter yo'llari Yo'q aka, naqqa. faqat naqd pulga sotamiz. Qayerdagi mashinamiz? Bo'stonniki aka. Bo'stonlik. Telefon nomeri? 99lik 467 24 55. Bu nomerga telefon qilsanglar akalar yana ham batafsil ma'lumot beradi. 20 ga 21 aka. Yurgani qanaqa bo'ldi endi bunaqa? 128 ming benzinda yurgan, bir oy bo'ldi gaz qo'yib qo'ydim. Aha. Oldini ham ochib ko'rasiz. Hop. Aka 20 ga 21 mexanika ikkinchi paytsi bu. 8400 ozgina kam. Gazlari, ekonomizer ham bor ekan. Hamma yo'q, ABS, konditsioner, hamma yo'q. Texnik holat yaxshi? Zo'r. Balon holatlari. Salonlar. Yaxshi. Gazimiz metan aka. Gazimiz metan. Ochib beraman aka. Xo'p, metan gaz. Yaqinda qo'yildi aka bu gaz. Benzinda yurgan shu paytgacha. Zapaskalar tushmagan mana. Ha, zapaskalar tushmadi. Hamma yo'l joy-joyida. Joy-joyida. Gaz baloni nechi? 24 ming aka. 25. 25 mi? Yaqinda qo'yildi aytyapman. Bunga qancha so'rayapsiz endi? Puli aka 8400 deyapmiz. 8400. Bermaganimiz bo'ldimi? Bozor bo'ldimi? 8000 atrofida qilishyapti. Aha. Berilmadi. 8000 ha. Bankka so'rayapti ko'pincha. Ha. 8000 naqd pul bilan keladigan bo'lsa, telefon qilishadigan bo'lsa, Telefon qilishaversin, kelishamiz. kelishaveramiz. Bir ya bo'ladi, chipcha qo'shib. Aha. Xo'p, buni endi variantga Yo'q, variant chiqarmayman. Bank, barter bor. Barter bor. Cobaltga, Spark bo'lsa. Xo'p, qayerdagi mashina? Mashina Andijon. 33lik 593 03 04. Bu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot Bir hali 1000 2000 pul yetmay qolsa, misol, mana shu mana molini sotib, u yoq bu yoq qilib deydigan bo'lsa, kelishaveramiz uni biror oyga. Ha. Bo'laveradi. Telefon qilaversin, kelishamiz. Ha, kelishtirib beraman deyapti imkon qadar. Ha. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomashinamiz 21 aka. Toza. 80 ming. Texnik holat Bir qo'l minilgan. ABS, ekonomiyasi hamma yo'g'i bor, yevro. Qaysisi nechi endi buni? 2. Ortidan ko'rinishlar. Bu benzindan aka? Benzin. Gaz qo'yilmagan. Gaz ko'rmagan. Gaz ko'rmagan. Qancha so'rayapsiz? 8,5 ming kami bor, 50% puli borga 3-4 oyga variantga ham chiqaveradi. O'zinglar bilan kelishiladi. Ha, xohlagan hujjat bo'ladi. Aha, xohlagan hujjat bo'laveradi. Buni endi yaqin qilyapsiz, bermagan savdosi bo'ldimi? 79 qilishdi. Berilmadi. Berilmadi. Kechki bozor Ha. Jiddiy teparog'iga qo'shsa beramiz. 8 o'ziga berasizmi, qo'shiladi. Jiddiy qo'shadi. Jiddiy qo'shiladi. Qayerdagi mashinamiz? Marhamatniki. Marhamat. Telefon nomeri aka. 91lik Aha. 488 Aha. 273. Bu nomerlarga telefon qilsanglar, akalar mana variantni so'raganlarga variantni qilib beraveraman.